doim mana shu onajoningizni haj umra safarlariga olib borish sizga nasib qilsin. Har bir farzandga ota-onasini umra haj safarlariga olib borish nasib qilsin, marhamat. Masturaxon onajon, tabriklaymiz. Shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Sofsavdo o'z mijozlariga Moskva, Peter va Toshkentda adresgacha dostavka xizmatini yo'lga qo'ydi. Endi zakazni uyingizgacha olib boramiz. Bizda barcha kasalliklarga davo bo'ladigan Alhadiya, ya'ni qora sedana tabletkasi eng arzon narxda. Gemoroyni, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, soch va soqolni 2 oyda chiqaradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, 20 kunda 8 kg semirtiradigan yoki aksincha ozdiradigan mahsulotlar. Uylangan erkaklar bel quvvatini 2 soatgacha oshiradigan, ayollarni o'ziga jalb qiladigan feromon atirlar eng arzon narxda. Stavka adres geçe. Ona mehnat qilarkan tinmasdan halol mehnat qilarkan hech qanaqa mehnatdan qochmas ekan ona farzandni oyoqqa qo'yish uchun. Mana shu onalardan biri bugun Masturaxon onajonim. Shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Mana bu baxt. Bir ayolni baxti uchun hammasi bor sizda. Nima kerak bo'lsa bor sizda. Farzandlaringiz sizni yaxshi ko'radigan mehribon farzandlaringiz. Go'zal oilangiz, o'g'il desa o'g'lingiz, qiz desa qiz, nabaralar. Go'zal hayot,
eng muhimi farzandlarni ardog'idasiz. Bundan boshqa nima kerak ona uchun, to'g'rimi? Farzandlaringizni duolaringiz bilan shu darajaga olib kelib qo'yibsiz. Elda aziz bo'lib yurishibdi hammasi sizning duolaringizdan. To'g'rimi? Bu qizlaringiz nima bir-biridan chiroyli desam, siz o'zingiz go'zal ekansiz, onadan o'tadi. Lekin bilasizlar, onangiz sizdan ham go'zallar. Hattoki mana shu gullardan ham chiroylisiz. Pardozsiz Alloh mana shunaqa go'zal qilib qo'ygan onalarimizni. Chunki mehnat qilar ekan sizlarda, evaziga hech narsa so'ramas ekan sizlar, nima shunaqa sizlar. Farzandni faqat e'tibori, mehr, muhabbat kifoya ekan sizlar uchun. Sog' bo'ling. Sizni judayam yaxshi ko'rishadi. Lekin biz farzandlar ha deganda qalbimizda qo'rquv, administrator shularga murojaat qilasiz. Lekin bizda birinchi o'rinda eng birinchi muhabbatimiz har bir insonning onasi bo'ladi. Shunday ekan birinchi muhabbatlarimiz uchun olqishlaringizni. Nomerlarni atmetga qo'yib qo'yaman. Endi haligi qo'shuvni takroran yana aytmasam bo'lmaydi. Yondiradi, kuydiradi sanamgina. Qoshqora ko'zi qora qalamgina. Yondiradi, kuydiradi sanamgina. Qoshqora ko'zi qora qalamgina. Qoshlari ham ko'zlari ham qop-qora. Alloh bergan shunaqa. Ha, o'tirgan joy. Yondiradi, kuydiradi sanamgina. Qoshqora ko'zi qora qalamgina. Yondiradi, kuydiradi sanamgina. Qoshqora ko'zi qora qalamgina. Qoshlari ham ko'zlari ham qop-qora. Alloh ber